Dada, sizni yaxshi ko'raman. Buni ko'pam ayta olmayman. Dada, sizni yaxshi bilaman. Ko'z yoshimni ko'rsatolmayman. Kuchsizlikka yo'ymang, otam. Ko'ngli bo'shdek qo'ymang, otam. Qalbimdagi mehrimga so'z bersam hecham chiday olmayman. Viqorlari osmonim, salobati ummonim, adajonim, otajon. Sizda shikoyat yo'q. Lekin tizimni o'zingiz yaxshi bilasiz. Yuzaga kelgan vaziyatni inobatga olmasak bo'lmaydi. Albatta, o'rtoq boshliq, men hammasini tushunaman. Otajon. Siz xafa bo'lmang. Dadajonim, otajon. Hali hayot oldinda.